Termuz.net taqdim etadi. Bozor o'char, savdo qildim. Kimga? Bolam uchun. Barin muhayyo paydo qildim. Kimga? Bolam uchun. Hashamatli uylar qurdim. Kimga? Bolam uchun. Dabdabalik to'ylar qildim. Kimga? Bolam uchun. Lekin nima qildim? Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Kimga dasturxon yozdim? Bolam uchun. Ba'zida semirib, ba'zida ozdim. Bolam uchun. Aqldan ham ozayozdim. Bolam uchun. Kimlarga yalinmadim? Bolam uchun. Lekin hech narsa ilinmadim. Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Aylandim, o'rgildim, ado bo'ldim bolam uchun. Sog'liq degandan ham judo bo'ldim bolam uchun. Bolam shoh, men gado bo'ldim bolam uchun. Dalakdan mag'zi shirin-da ota-ona uchun. Lekin nima qildim onam uchun? Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. O'zi kiymay kiydirgan ham onam edi. Yemay ichmay menga ilingan ham onam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting, men ham odammanmi endi? Nima qildim bola bo'lib onam uchun? Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Jahlda xo'p baqirsam ham chidagan tog'im edi. Kayfda ko'p gapirsam yupatgan bog'im edi. Yarim tunda yoki tongda kelsam hamisha uyg'og'im edi. Nima qildim mushtipar onam uchun? Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Dasturxon yozdim Mirmuz.net taqdim etadi. O'lganda onam uchun. Meni otasiz katta qilgan baxtiqaro parvonam uchun. Tirikligida sarson qilib, o'lganda ehson qildim. Dasturxondagini kim yedi? Ochlarmi? Yetim, yesir, beva, bechoralarmi? G'arib, miskinlarmi? Kim? To'qlar. Hirsdan to'qlar, oshxo'rlar. Oshimni yeb gapam qilib ketishdi. Bu onasi o'lganda yozdi dasturxon. Qara, dasturxonda qazi, qarta, magiz, bodom, pista. Bu nomard onasini qilganmidi mehmon? Tiriklik chog'ida loqal bir marta. Tirikligida ko'p qilmading shod, o'lgandan keyin yig'lab nima qilasan? Ko'tarma faryod. Ey, ranging sarg'aytirib bo'lma misli xas. Tiriklik chog'ida yo'qlab hurmatini joyiga qo'yish kerak edi. Eh, espas. Ursa urardi Xudo buni. Ko'rsatmoqchi bo'lganda kuchin yer ko'tarib yuribdi-da. Onasi duo qilgani uchun. www.mirmuz.net super portal. O'zingchi o'zing. O'zing nima qilding? Nima qilding onang uchun? Dunyodagi eng yaxshi odam uchun.